1941 yılının 22 iyununda gitlerçiler Germaniyası hücum kılmasızlık hakkındaki şartnamanı hıyanatkarına buzup uruş ilan kılmasından sabık Sovyet İttifak hududuya bastırıp girdi. İtalya, Vengriya, Rumeniya, Slovakya, Finlandiya, Germaniya tamamında turup uruştu. Frankoçılar İspanyası Zengarı Diviziya degen diviziyasını Sovyet German frontiga yubarıp gitlerçilerge yordam berip durdu. Bulgariyanın halk nefretinden korkan monarkiya faşist hükümeti Germaniyaga har tomonlama yordam berib tursa da, sobiq Sovet ittifoqiga qarshi ochiq urush e'lon qilishga botina olmadi. 1941 yilning iyulida sobiq Sovet ittifoqi bilan Angliya Germaniyaga qarshi urushda birgalashib harakat qilish haqida bitim tuzdilar. Uch davlat, sobiq Sovet ittifoqi, Amerika Qo'shma Shtatlari va Angliyaning 1941 yil 29 sentyabr 1 oktyabrda bo'lgan Moskva konferensiyasida Angliya va Amerika tomonidan Sovet Ittifoqiga yaqin 9 oyda qurol, aslaha va strategik materiallar yetkazib berish haqida qaror qabul qilindi. O'z navbatida sobiq Sovet Ittifoqi ham AQSh va Angliyaga harbiy ishlab chiqarish uchun xom ashyo yetkazib berish majburiyatini oldi. Ko'p o'tmay Amerika Qo'shma Shtati hukumatı sobiq Sovet İttifoqiga 1 milyard dollar miqdorida kredit berdi va Lend-Liz haqidagi qonunni amalini sobiq Sovet İttifoqiga ham joriy etdi. Shunday qilib, 1941 yilda antifashist koalitsiya tuzilishiga asos solingan edi. Lekin ittifoqchilarning Sovet İttifoqiga qurol, aslaha va harbiy anjomlar yetkazib berishlari nomuntazam edi. Qurol va materiallar juda uzilib-uzilib kelardi va urushning birinchi yillarida uning sobiq Sovet ittifoqi uchun amaliy ahamiyati bo'lmadi hisob. 1941 yilning 7 dekabr kuni ertalab avianosislarda o'rnashgan Yapon aviatsiyasi AQShning eng yirik harbiy dengiz bazasi Pearl Harborga to'satdan yopirilib zarba berdi. AQSh oliy komandorligi qurolli kuchlarini agressorning zarbasini qaytarishga tayyorlanmagan edi. Bu esa Amerika harbiy dengiz flotiga juda qimmatga tushdi. Reydda turgan 8 linkorundan 5tasi cho'ktirildi va 3tasi esa shikastlantirildi. Hammasi bo'lib 18 ta harbiy kema ishdan chiqarildi. Flot bir necha ming dengizchilarni yo'qotdi. AQSh va Angliyaning Tinch okeanidagi pozitsiyalari zaiflashtirildi. Janubi g'arbiy Xitoyga va sharqiy Hindistonga bostirib kirish 5 oy ichida Yaponiya nihoyatda talofat bergan urushlardan biri bo'ldi. 1942 yilning may oyigacha Yaponiya Malayani, Birmani, Indoneziya va Filippin orollarini bosib oldi. Yapon qo'shinlari eng yirik ingliz harbiy dengiz bazalari bo'lmish Singapur va Gonkongni egalladilar. Tinch okeanida Angliya va AQShga qarashli ko'pdan ko'p orollarni istilo qildilar. Janubi g'arbiy Xitoyga va sharqiy Hindistonga bostirib kirdilar. 5 oy ichida Yaponiya nihoyatda kam talofat bergan holda 150 milliondan ortiq aholisi bo'lgan 3.8 million kvadrat kilometrdan iborat katta hududni bosib oldi. 1942 yilning 26 mayida Londonda Gitler Germaniyasiga va uning Yevropadagi sheriklariga qarshi urushda ittifoq bo'lish haqida Sovet Angliya shartnomasi imzolandi. Shartnomada urushdan keyin ham hamkorlik va o'zaro yordam berish ko'zda tutilgan edi. Tomonlar o'zaro kelishib olmasdan turib, Germaniya va uning sheriklari bilan muzokaralar olib bormaslik majburiyatini oldilar. 1942 yil may, iyun oylarida Washingtonda Sovet Amerika muzokaralari bo'lib, bu muzokaralar 11 iyunda bitim imzolanishi bilan yakunlandi. Har ikkala tomon bir-birlarini mudofaa anjomlari, axborot bilan ta'minlab turish hamda savdo-sotiq va iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish majburiyatini oldilar. Nemis qurolli kuchlari qismlarining Shimoliy Afrikadan Sharqiy frontga tashlanishi 1941 yilning noyabrida inglizlarni qarshi hujumiga o'tishga imkoniyat yaratdi va ular Tobruk qamalini bartaraf etdilar. Tez orada Kirenaikani butun hududi ozod etildi, lekin fashistlar ingliz qo'shinlarining tarqoqligidan foydalanib 1942 yil yanvarda hujum boshladilar va bu hujum davomida Liviyani bir qismini yana qaytadan egalladilar. Italiya, Germaniya aviatsiyasi va floti O'rta Yer dengizidagi aloqa yo'llarini nazorat qilib turdilar. Inglizlar Misr tuprog'iga chekinishga majbur bo'ldilar. Al-Alamayn yonidagi mudofa marrasida fashistlarning Suvaysh kanaliga tomon siljishi to'xtatildi. Shimoliy Afrikada vaziyat vaqtincha barqarorlashdi.
natsistlarning asosiy kuchlari sovet german frontiga tortilishi general Montgomery boshliq ingliz qo'mondonligiga rezervlarni to'plab 1942-yil oktyabrda hujum boshlash uchun imkon berdi. Dushman Misrni tashlab ketdi. Fashistlarning Shimoliy Afrikadagi mag'lubiyati Yaqin Sharq mamlakatlariga solinayotgan tahdidni yo'qqa chiqardi. 1942-yilning 8-noyabrida ittifoqchilar Fransiya, Marokashga va Jazoirga yirik qurolli kuchlarni tushirdilar. Yaponiya Midway orolidagi Amerika bazasini egallash uchun qilgan jangida yirik mag'lubiyatga uchradi. 1942-yil iyundagi janglarda Yapon floti 4 avianosis va 260 dan ortiq samolyotidan ayrildi. Yaponiya harbiy dengiz kuchlari o'z qudratidan mahrum bo'ldi va Tinch okeani havzasida mudofaaga o'tishga majbur bo'ldi.